O'rtoqlar, men bunga aytadigan faktlar hech qatta ishlamas. Hech qatta. Bu originallar nimanda ishlasa. Erik Haydar yaxshi ularni sevadi. Qaraga salom o'rtoqlar. Sizlar bilan Erik Haydar. Bu video hali pul topishga qiziqmaydiganlar, o'zini hayotiga o'zi tupurganlar, kelajagi haqida qayg'urmaydiganlar uchun emas. Bu seriozni, keyin investitsiya bilan shug'ullanaman degan aka-uka opa-singillarimiz kelishdik. Kirib olib kommentda jinni ketdi gaplar bilan asabimga tegdi. Men bilasizlar. Olgan tirnog'ingdan topib olamanmi, o'y bola. Kelishdik. Erik aka, mana ilm emas, bilgetslar bilan doim bilasiz. Ular qanaqa boy bo'lgan, shuni sekretini iltimos deb yozishadi har kuni. Mana shuni men sizlarga tekinga aytaman. Ularning asosiy daromadi bu investitsiyadan. Investitsiyani dehqoncha qilib tushuntiraman. Men Qo'yliq katta bozori haqida sizlarga gapirib berganman. Bu yerda juda katta maydonga magazinlar tushyapti deganidimmi? Albatta deganim. Nima aloqasi bor buning investitsiyaga deyotgan bo'lsalaring? Boshida magazin olgan akalarimiz mana hozir o'zi magazin 25% ga o'sgan. Mana buni investitsiya deydi. Hozir imkoni borida kelib, do'konlarni tanlab, hozir olib oling. Investitsiyani Qo'yliq katta bozoriga kiritinglar. Hozir pulni tikib qo'yasiz, 4 oydan keyin masalan 25% dan oshib tursa nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Tushungan tushundi o'zi. Birinchida turgan bo'ladi, tashlab qo'yasiz. Surpriz, surpriz degan mana shu bo'ladi. Hoziroq Qo'yliq katta bozoridan kelib, yengil do'konni va o'zingiz avtomobilingizni olib ketishingiz mumkin. Xulosa o'zlaringizdan. O'ychi o'yin o'ylaguncha tavakkal tishini bitiradi. Temirda qizig'ida bosding. Endi ana 7 o'lcha bir kesla boshqa odamlarga ta'lim. Kelishdiki, o'tiraveringlar. Ders, ters, ters, ters. Bosish kerak, bosish kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Erik Haydar.